Assalomu alaykum, yurtdoshlar! Kanal kuzatuvchilar, tayyor biznes sotib bo'lgan ekan, dik yo'lning ustida bo'ladi. Lokatsiyani tushuntiradigan bo'lsak, bu yon tarafimizda vokzal taraf, birimizda yana biznes, bank, bu yon tarafimizda zonalniy ko'pri bo'ladi. Jaloliddin otamizni haykali ham ko'rinib turibdi. Ko'rib turasiz, yurtdoshlar, ko'pirdan tushganlaringizdan chap qo'limizda yana aviakassa bor. Shu aviakassamiz sotiladi. Xudo xohlasa, ichini birgalikda ko'rib tanishtirib boramiz. Yaqinlarimiz bilan birlashib qo'yamiz. Строй sotib bo'lgan ekan. Ketdik. To'g'rimizda aviakassa ikki eshikli, tayyor holatda. Birimizda yana afishalar ham qisilib turibdi, уже aviakassada polosazlar olib turib, aviakassani davom etsangizlar ham bo'ladi, ichida jihozlari bilan tayyor holatda sotib olib qo'yilgan. Yurtdoshlar, xohlasangizlar ijara ham beramiz dedilar. Xohlasangizlar olib turib ijara qo'yib bersangizlar ham bo'ladi. Bu yerimizda konditsionerlar, aviakassalar yozilgan, plakatlarimiz ham bor. Ikki eshik bo'ladi. To'g'rimizdagi birinchi xonasini ko'rsatadigan bo'lsak, yine kirganimizdan ofis tayyorlab qo'yibdilar. Ishni boshlab beraverasizlar. Bu yerimizda ustallarimiz ham bor, yana o'tiradigan kursilarimiz, bu yerimizda yana kichkina xonadonlarimiz ham qo'yilgan. Bu yerda yana klientlar uchun o'tiradigan kursilarimiz, konditsionerlarimiz bor. Hammasi xudo xohlasa qoladi. Срочный sotib olib qo'yilgan, yurtdoshlar. Yaqinlarimiz bilan birlashib qo'yamiz. Dik yo'lning ustida. Hali bir ishlaysiz, bo'ladi, dokumentdan общий muammo 100% tayyor. Bu yerimizda yana podyezdning eshik tarafi, bu yerimizda yana учетчик larimiz qo'yilgan, свет niki, birimizda tualeti. Gaz, suv свет idan muammo yo'q, yurtdoshlar, birimizda умывальник larimiz ham tashalgan. Oyoq kiyimlarimiz yana kafe. Eldilar ham zo'r yine. Atızlarımız bor, archalar kelib turibdi. Dik yo'lning ustida lokatsiyamiz ham yurt zo'r. Xohlasangizlar bu yerda boshqa sozlar ham bo'ladi. Bu yerimizda mebellar ham tayyorlatib qo'yibdilar. Hamma narsasi, Wi-Fi'larimiz yurt hamma narsasi qoladi. Konditsionerimiz ham bor. Ayandan bu yandan ko'rib turganingizdek konditsionerimiz tayyor. Xohlasangizlar salon ochasizlarmi, xohlasangizlar boshqa biznes atasizlarmi, o'zingiz bilasizlar. Yurtdoshlar, shundan buni narxini keladigan bo'lsak, narxi 30 ming dollar deb turibdilar. Mulk egasining nomerini qoldirib o'taman. Bemalol aloqaga chiqaveringlar. Sotiladigan vaziyat bo'lsa, bemalol telefonla sotishda yordam beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.